Assalomu alaykum yoshlar, yaxshimisizlar? Qanaqa narsani topdik biz. Bu bemor uyda yotgan bemorga chaqirishdi, apparatni olib bordik. Bemor yurolmas ekanlar, insult bo'lgan ekanlar. Asosiy shikoyat hansirash, havo yutmay, o'sha xirillab qolganlar. Mana qaranglar, nima topdik? Mana chap qorincha, chap bo'lmacha, o'ng qorincha, o'ng bo'lmachada nima topdik? Qarang, nima bu? Qarang, nimalar bular? Siz yuribdi ichkarida. Sizga tinglashtirib beramiz. Mana qarang. Nima oppoq narsani ko'ryapsizmi? Bu qurtmi deysizda bu? Qurtga o'xshaydi qarang. Bir qismi o'zi o'tib ham ketgan. Mana qurtga o'xshaydi. Ichkarida yurgan mana qarang. Mana har xil do'stlarni olib berdik. Mana qarang, oyog'idan kelib kelayotgan vena yurakka tushadigan joyi mana qarang, yuribdi, ko'rdingizmi? O'sha narsa. Yurakda o'ng bo'lmachasida hamda o'ng qorinchasida ham turibdi bu. O'ng qorinchada ham ko'rinib turibdi kichkinagina. Bu trombazlar, mana eng qo'rqib ketadigan eng yomon xavfli narsamiz tromb bu. Bu tromb uzilib chiqib ketsa hozirdan primoy o'pkaga tiqiladi. Xuddi bo'qqandek, tashqaridan emas, faqat ichkaridan shu o'pkani bo'qqandek gap. Alloh qudrati bilan to'satdan o'limga olib keladi. Juda ham yomon kasallik bu. Mana shu tromb topolmayman, hech kim o'ylamagan. Endi kam harakat yurmaydigan odamlarda bunaqa tromb bo'lish xavfi juda ham yuqori. Bizni o'ylantirgan narsa, doktorlar buni bilishadi, gapimizni tushunishadi. Bemor bir kunda 2,5 milligram, ya'ni bitta to'liq varfarin tabletga ichib turgan. Qarang, varfarinning fonida shunaqa bo'lsa, endi o'ylab ko'ring, ichmaganda nima bo'ladi, Alloh qudrati. Qarang, qanday chiroyli bu, ham doim ham chiqolmaydi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videoga bitta like bosib qo'yasiz. Sog' bo'ling. O'z sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmang. Salomat bo'ling.